Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, charchamayapsizlarmi, tinchmisizlar? Roza-i Ramazon oylarida qiynalmayapsizlarmi? Xudo xolisi tutayotgan ro'zalaringizlar hamisha qabul bo'lsin. Alloh dargohida qabul qilganmisan. Hozir biz yana tug'ilgan kunga yetib keldik. Asaka qayrmaga yetib keldik. Xudo xolisi farzandlari nomidan bir tog'amizni, dadajonisini chiroyli tarzda inshaalloh chiroyli qo'shiqlar bilan tabriklab, xursand qilib chiqamiz. Qani, ketdik. İzlerimni izlab yurgan qadam bor. Otasini davrida boy deganlar. Men otamdan boyman chunki otam bor. İzlerimni izlab yurgan qadam bor. Baxtimni ko'rolmas qancha odam bor. Dadasini davrida boy deganlar. Men dadamdan boyman chunki dadam bor. Yuviladi yurakdagi armonlar. Nafasidan nufuradi rayhonlar. G'iybat qilsin qilaversin yomonlar. Men dadamdan boyman chunki dadam bor. Yuviladi yurakdagi armonlar. Qilsin qilaversin yomonlar. Men dadamdan boyman chunki dadam bor. Izlarimni izlab yurgan qadam bor. Baxtimga ko'rolmagancha odam bor. Dadasini davrida boy deganlar. Men dadamdan boyman chunki dadam bor. Yurgan qadam bor. Baxtimni ko'rolmas qancha odam bor. Dadasini davrida boy deganlar. Men dadamdan boyman chunki dadam bor. Men onamdan boyman chunki onam bor. Bitta guldiroz qarsakilar chop qo'yinglar. Assalomu alaykum, jimsizlar, charchamayapsizlar, vola assalomu alaykum, omonmisizlar, charchamayapsizlarmi, tinchmisizlar? Uzr bezovta qilyapmiz, lekin yaxshi niyatda bezovta qilamiz. Tog'a assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kelibsiz, charchamayapsiz, tug'ilgan kunlaringiz bilan. Qani xola, qani xola, assalomu alaykum. Ana hayajonlangan. Xolani ko'zida uju quvonch ko'z yosh, lekin tug'ilgan kuni bo'layotgan odam qolgan. Ha? Xola, tuzaymiz. Ro'zalarda qiynalmayapsizlarmi? Ha? Charchamayapsizlarmi o'zingizlar? To'g'ri tuzaymiz so'zingiz. Rahmat, keringlar. Shukrona kuningiz bilan, payg'ambarimizga ummat bo'lgan kuningiz bilan chin qalbimdan, chin yuragimdan muborakbod aytaman. Xudo xolisi uzoq umrlar ko'ring. Qalbingizda nimaki niyatlar bo'lsa, Xudo xolisi Xudoyim hamma niyatingizga yetkizsin. Xolam bilan qo'sha qaring. Shu nabiralarni baxtiga, farzandlarni, kelin, kuyov, hamma yaqinlarni baxtiga hamisha sog' bo'lib, salomat bo'lib yursangiz. Shunozi katta va. To'g'rimi? O'ylab qarayotdim, o'sha xolamning ko'zida quvonch ko'z yosh tomchilayapti. Menga sovg'a yo'qmikin, deyapti. Bola, sizga shoshmayman, mana eng zo'r sovg'ani olib keldim siz uchun. Ana qo'limdagi gul, sizni chiroyingizni ko'rib o'zidan o'zi xijolat bo'lyapti. Bitta guldiroz qarsaklar chop qo'ysinlar, men mashina topshiraman. Bola, siz uchun. Siz uchun topshiraman, Xudo xolasa, Xudo xolasa. Siz uchun. Hech qachon qarimanglar, hech qachon kasal bo'lmanglar, doimo gulday ochilib yuring. Xola, yuzingizdan hech qachon kulgu aramasin, tabassum aramasin. Tog'a, ish qilib biz kelishimizni kutmoqdinglarmi? Yo'q. Buni aytib qo'ymadim. Ish bilan mana bolalar keladi. Yo'q, surpriz bo'ldi. O'sha, yo, endi bizning loyihani nomi surpriz. Surpriz nomi bilan surpriz bo'lsin degan maqsadda bostirib kelyapmiz. Rahmat. Agar tog'am bilib qolganida, cho'ntagiga 200 ming, 300 ming pulni solib, ha, boshqa bo'lardi, Xudo xolasa. Xudo xolasi xursand bo'lgan bo'lsangiz bo'ldi, tog'a. Rahmat. Doimo yuzingizdan kulgu aramasin. Bitta niyat qilib qo'ydim, tog'a. Xudo xolasi yuzga kirganingizda ham bizni hech qanaqa hassasiz shu xonadoningizda
Kelinglar bolalarim deb kutingiz, kelinglik tabriklayman. Oxirgi to'g'rimi to'g'ri? Hammamizga ham qilayotgan ishlarimizga Alloh rivojini beraversin. Aytamiz kelsin. Bog'a qaray, o'zi biz Asakadanmiz, o'zi 1-2 yildan beri shunaqa ota-onalarimiz tug'ilgan kunlari bilan tabriklab yuramiz. Shunaqa loyiha qilib qo'yganmiz, xayriya qilib. To'g'a qarang. Yoshingizni farzandlaringizdan so'ramadim, o'zim taxmin qilib ko'raman. Renging hisobida. Agar to'shni topib qo'ysam, chiqib Melisaga berib yubormasiz bo'ldi. Bu bola nimaga to'g'ri topyaptikin demasiz bo'ldi. Kelishdingmi? Kelishdik, kelishdik. Agar hozir tog'am yoshini o'zim prosta taxmin qilib ko'raman, to'shni topsam, qo'li boshlar qarsay cholib, qiychuq qilib, "Maladets bolam" deb qo'ylar yetadi. Agarda bitta qo'lida telefoniga video ko'rayotganlar bo'lsa, opa bitta qo'lingizni yuzingiz yurib qo'yaring qarsayda, qarsay hisobida qabul qilaveraman. Kelishdingmi? Tog'a aytaveraymi? Ajoyib. Menimcha siz bugun, menimcha siz bugun. Taxmin bo'yicha bu prostata 20 yoki 20 bir yosh qarshilar. Xudo xolasa uzoq umr ko'ring. Xolam yoningizda 18 yosh. To'g'ri topdimmi? Shu kungador har birta tug'il, masalan, nechta ota-onamiz tabriklagan bo'lsam, hech qaysi tug'ili hali yoshini noto'g'ri topmaganman. Hammasinigini to'g'ri topib kelganman. Nimaga ikkita sonda aytdim, to'g'a 17 yo 20 yoki 21 da. Xudo xolasa Xudoyim shunaqangi 20 yoshdan, ya'ni 20 tasini bersa, har birida har yillarda kelinglik tabriklaylik Xudo xolasa. Ha, to'g'a? Siz uchun, siz uchun hozir farzandlaringiz nomida bir dona she'r bor ijro qilib beraman, agar yo'q demaysiz. Maylimi, to'g'a? Bo'ldi, mana. Tog'ni ursang talqon qilasan. Qushlar kabi samo quchasan. Ko'cha kuyda mag'rur yurasan, agar otang yoningda bo'lsa, agar onang yoningda bo'lsa. G'am tashvishing bo'lmas sira ham, yeb ichishing bo'lmas sira ham. Ko'zlaringga kelmas sira ham, agar otang yoningda bo'lsa, agar onang yoningda bo'lsa. O'ylamaysan ro'zg'or tashvishin, ishlashing ham bo'lmas hech qiyin. Hayoting ham o'tar bir shirin, agar otang yoningda bo'lsa, agar onang yoningda bo'lsa. Tuhmatga hech qolib ketmaysan, yomon ishga qo'l ham urmaysan. Yetuk inson odam bo'lgaysan, agar otang yoningda bo'lsa, agar onang yoningda bo'lsa. Shularni boriga shukr qiladiganlar, ana bitta qarsaylar chop qo'ydim, ko'tarasiz. Gurur toqoyasida yuribman qabrim surib, badan soyasida ravon umr yo'llarim, gulzorim gulsullarim, ko'kka yetar qo'llarim, badan soyasida dushmanga xor bo'lmadim, do'stlarga zor bo'lmadim, yashadim hech so'lmadim, badan soyasida dushmanga xor bo'lmadim, do'stlarga zor bo'lmadim. Yaşadım hep sormadı, dadam soyası be, dadam soyası be, dadam soyası be. Yürüp dadam sürme, dadam soyası be, dadam soyası be, dadam soyası be. Yürüp dadam sürme, dadam soyası be. Direkliğe davladı, maşmışlar davladı. Onam mening chandati, dadam soyasida, tirikligi davlati, oshpishlar davlati, onam mening chandati, dadam soyasida, dushmanga xor bo'lmadi, do'stlarga xor bo'lmadi, yashadim hech bo'lmadi, dadam soyasida, dushmanga xor bo'lmadi, do'stlarga zor bo'lmadi. Dadamni soyasida, dadamni soyasida, yuribman davrim surib, dadamni soyasida, onamni soyasida, onamni soyasida, yuribman davrim.
soyasida. Hala biz mendan zo'r ovozlar. Vabshe gap yo'q. Sanatkorlar oilasiga baxtiga sizlar, sizlarning baxtingizga shular doimo sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Rahmat. Ova qaraymdek o'ylab qarasam, xolamning ko'zida shunday ma'sli narsani ko'rdim men. Xolam ichida aytayapti, o'tkizyapti. Nimaga bu bolalar otalarga aytadi-yu, onalarga aytmaydi degan narsani ko'rdim men. Xola sizga ham bitta chiroyli ashulalar bor, ijro qilib beraymi? Ha, xola. Ijro qilaman siz uchun. Onam kasalman demang, hola yomonman demang, hola yomonman demang, hola jonim jahonim mening, yuragim qonim mening, solib boyatman demang, hamo olaman, ko'zlarimning nurisi, siz qalbimning nurisi. Onalar mashhursiz, siz bor hayot boshqacha, bunda yashash boshqacha, siz duolar qilsangiz, omad kular boshqacha. Onam kasalman demang, bolam kasalman demang, hozir yomon boya aytganimda yuzlarga kirganinglarda ham hech qachon qarimagan holat bilan, xudo xolasa xola, yuzinglarda tabassum bilan bizni shu xonadoninglarda hech qanaqa hassasiz kelinglar, bolalarimda kutinglar, kelinglar, tabriklaylik xudo xolasa. Ashkullarga yetkizsin inshaalloh. Umralariga jo'natmagan bo'lsa, boringlar, borgan bo'lsanglar yana boringlar xudo xolasa. Kelganinglarda ham uzun qizil daroshkalarda sizlarni oppoq kiyimlarda chiroyli ma'noli qo'shiqlar bilan kutib olishlik bizni jamoamizga inshaalloh nasib qilsin. Amin. Xursand bo'ldinglarmi asosiy? Xudoga shukr. Ko'nglinglarda ozgina bo'lsa ham joy oldingmi? Bola to'g'ri, ha? Yo'q, bir kutilmagan narsa. Bo'ldi, shunaqa katta va. Endi to'g'ri qarang, endi shu farzandlarni baxtiga, nabiralarni baxtiga bitta chiroyli duo qilib berasizlar, bu bizga istalik bo'lib qoladi ertaga inshaalloh. Ani to'g'ri. İlahım benim kendim kendim. Zalatım benim. Teşlik omarlığı versin. Hammamız maşaka kursan çiğde oynattık, yüze verdik. Yine değil, yine şu vaktilere gel. Hatarımızdan harika bulmazsan yetkik olur. Erken ilerlesin, kola. Mazakalı bugün ki banketler fakat sular için. Bu da hanım. Mazakalı tuğulgen gün ötkü güne sular yoksa bir de tovamız, kolağımız yine kütüptürüp duruşa. Hop, hop, hop. Kola ben yakışık olayla, yakışık güzel olayla.